Assalomu alaykum hurmatli mahalladoshlar. Bayram oldi. Navbatdagi ko'rsatuvimiz mahallada nima gap? Kalendarda shunday bo'ldi. Biz shanba kuni 21:00 da jonli efirga chiqamiz va ertaga bayram va bayram oldi bilamiz. Hammaning kayfiyati yaxshi. Katta rahmat mahallalarda ko'p tadbirlarni tashkil etyapsizlar va eng muhimi sanitariya karantin normalariga rioya qilgan holda barchani bayram. Bu nafaqat Navruz bayrami balki 22-da bizning mahalla tizimi xodimlarini ham kuni xursandlik bayram kelyapti. Barchani bayram bilan tabriklaymiz. Hammaga sog'lik, salomatlik, og'ir mehnatingizda muvaffaqiyat tilaymiz. Bu darhaqiqatda mahallada ishlash bu og'ir bir mehnat. Buni bilgan biladi, bilmagan bilmaydi, lekin biz harakat qilamiz. Bilganlarga eslatib o'tishga, bilmaganlarga esa tushuntirib o'tishga harakatdan bu og'ir, lekin sharafli mehnat ekanligi. Bu haqda hali yana biroz to'xtalib o'tamiz. Bugün lekin ko'rsatuvimizni amalga oshirishimiz kerak. Harakat qilamiz, ko'proq yaxshi narsalar to'g'risida gapirish kerak, lekin barchaga azgina bo'lsa ham ochiq haqiqatni ham gapiramiz. Sababi bayram bayram bilan, lekin ish davom etadi. Mahalla tizimida ish shundayki, u bayram kunlari ham davom etadi, yakshanba kunlari ham davom etadi. Bugun ko'rsatuvimizda quyidagi insonlarni taklif qilganmiz, o'ylaymizki, ular bilan muloqot sizlarga ham yoqadi. Demek Boyqo'zi Jo'raliyev Xonazarov, Chilonzor tumani Katta Chilonzor 3 mahalla raisi, Izzat Razumetovich Yaminov, Mirzo Ulug'bek tumani Azamat mahallasi raisi, Nosir Nurullayevich Latipov Kadastr agentligi huzuridagi Davlat kadastrlari palatasi Toshkent shahar boshqarmasi bosh muhandisi, Surojiddin Husnuddinovich To'xtayev Toshkent shahar jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi bo'lim boshlig'i. Bugun bir soat ichida ko'rsatuv davomida ushbu insonlar bilan biz jonli efirda to'g'ridan-to'g'ri muloqotga chiqamiz. Mahallada nima gap ko'rsatuvi Toshkent shahar hokimligi, Toshkent teleradio kanali hamda Toshkent shahar ijtimoiy tahlil instituti hamkorligida amalga oshirayotgan loyiha. Biz bir necha haftadan beri jonli efirda Toshkent kanali orqali chiqmoqdamiz. Undan keyin milliy teleradio kompaniyamizning ijtimoiy tarmoqlardagi YouTube kanaliga ham joylashtiramiz va bugun eshitolmay qolgan gaplaringizni, yozolmagan fikr mulohazalarimizni keyin bemalol o'tirib ko'rib olishingiz mumkin. Biz bilamiz, bizni ko'rsatuvimizni nafaqat mahalla tizimi xodimlari, bu juda ko'pchilikni tashkil etadi. Shu bilan bir qatorda mahallada istiqomat qiluvchi aholilarimiz ham ko'rishyapti, o'z fikrlarini bildirishyapti. Demak, boshlaymiz. Birinchi masala, biz o'zimizga oldimizga qo'ygandik sizlarni bayram bilan tabriklash. Yana bir marotaba tabriklaymiz. Navro'z bayrami hammamizga muborak bo'lsin va undan keyin keladigan mahalla tizimi xodimlari kuni ham ertaga nasib etsa mahalla Navro'z kunini eson-omon nishonlaymiz hamda joylarda tashkil etilayotgan tadbirlarni yana bir martaba qaytaramiz. Bu ikkala bayram bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, hammasini karantin normalarini saqlagan holda albatta aholimizni va sizlarning sog'lig'ingiz biz uchun kerak. Hozir ekranda demak Telegram raqami kelib tushdi, ko'rsatildi. Ushbu Telegram raqamiga iltimos qilamiz o'z fikrlaringizni, izohlaringizni yozishga va biz buni o'qishga harakat qilamiz, o'qolmaganimiz esa tumanlarga yuboramiz va u yerda sizlar bilan ulanishga harakat qilishadi. Qaytarib o'taman, bu Telegram kanali, bu yerga yozinglar, telefon qilmanglar, telefonga tushmaysizlar, xafa bo'lib o'tirmaysizlar. Demak, hozir birinchi masalaga o'tishimizdan oldin bizni har doimgidek televiziya oldida bizga efir berib turishadi. Katta rahmat, lekin o'zimizning majburiyatlarimiz bor, bu majburiyatlar reklama deb nomlanadi. Hozir reklamaga chiqamiz va tezda studiyaga qaytamiz. Davom etamiz. Hurmatli do'stlar, o'zingizga yozib olinglar, mahalla tizimida faoliyat yuritayotgan barcha xodimlar. Ertangi o'tkazadigan tadbirlarimiz, ayniqsa biz har doim ananda bo'lgan katta bayramlar oldidan yangi obyektlarni ishga tushirishlarini, sifatli ishga tushirishlari masalasini ko'rgandik. Bugun Mirzo Ulug'bek tumanida bo'lganda menga aytishdi, ikkita mahalla idorasi qurilib bitkazilayotgan ekan, aynan shu Navro'z hamda mahalla idoralari, mahalla xodimlari kunida ham shu joylar ishga topshiriladi. Bundan tashqari boshqa obyektlar ham topshiriladi. Iltimos qilamiz bu ochilish marosimlarini. Bugun juda ko'p qaytaraman bu gaplarni. Barcha karantin normalarini, qoidalariga to'liq rioya qilgan holda, odamlarni gavjum bo'lmasin, oralarda masofalar saqlanib tursin, albatta tibbiy niqoblarda bo'lishi, antiseptiklar bo'lishi. Uzr so'rayman, ko'p qaytaraman, lekin majburimiz, hayotning o'zi shuni taqozo etmoqda. Albatta bu narsalarni lekin qoldirish kerak emas. Idoralar ochiladigan bo'lsa, aytaylik ko'p odamlar bo'lmasa ham bir nechta odam bilan ham ochilsin, bu yangi idoralarga kirib mahalla raislari ham ishlasin, mahallaning faollari ham xursand bo'lsin. Albatta shu kunlarda
keksa nuroniylarimizdan holidan xabar olaylik, yolg'izdan xordan xabar olaylik. Avvallari mahalla tizimida ishlagan, avvallari jamiyatimiz uchun juda katta foyda keltirgan insonlardan holdan xabar olaylik. Shu bilan bir qatorda saxovatpesha insonlarning yordamida muhtojlarga, kam ta'minlangan oilalarga kirib chiqaylik, ularga bayram sovg'alarini ulashishni davom ettiraylik. Ko'plab xayriya tadbirlarini amalga oshirishni davom ettiraylik. O'zi bu narsa faqat bayramlarga taqalib emas. Bayramlarda bu yanada ko'proq, yanada jozibadorlar bo'lish uchun, lekin bu narsa har doim davom ettirilishi kerak. Agar imkon bo'ladigan bo'lsa, har qanday kunda amalga oshirish kerak. Buni faqat bayramni kutib o'tish hojati yo'q. Endi ikkita bayram, bir qo'shaloq bayram kelib qolgani uchun biz bu narsaga ahamiyat berishingizni va bu bugungi kun talabidan kelib chiqib amalga oshirishingizni yana bir marotaba jonli efirda har bir mahalla tizimida faoliyat yuritayotgan insonga yetkazishni o'zimizga zarur deb bildik. Xo'p, endi kelinglar keyingi masalaga o'tamiz. Kuni kecha bilasizlar juda katta mahalla tizimi to'g'risida xalqaro ekspertlar uchun, elchixona vakillari uchun mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan brifing o'tkazildi. Intercontinental mehmonxonasida juda ko'p xorijiy mehmonlar tashrif buyurdi. Shu bilan bir qatorda Toshkent shahrining Mirobod tumani Afrosiyob hamda Uchtepa tumanining Sharq yulduzi mahallalariga ham ularning tashrifi belgilangandi va amalga oshirildi. İsimlerini gapirmayman, sababi esimdan chiqib qo'yishi mümkün, kimdir xafa qilib qo'yishdan bayram kunlari, ammo xafa qilib qo'yishdan cho'chiyman, shuning uchun barchaga rahmat. Bugun selektor yig'ilishi o'tkazildi, tez bir masala bo'yicha mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vaziri Rahmatjonga Mamatov tomonidan va aynan Toshkent shahriga shu amalga oshirilgan ishlar bo'yicha minnatdorlik bildirdilar. Minnatdorlikni sizlarga yetkazib qo'yilik, vazirimizani haqiqatan juda chiroyli chiqdi. Barcha insonlarga avvalambor mahalla, shu ikkita mahalla Afrosiyob va Sharq yulduzi mahallalarini rahbariyatiga va aholisiga yaqindan yordam berganligi uchun bilasizmi, eng odamni xursand qiladigani mahalla qanday ishlash kerakligi to'g'risida tushuntirib berildi. Ba'zi bir narsalar balki hali bizda hamma joyda joriy etilmagandir, lekin harakat bo'layotganligini biz ko'rsata bildik va buning uchun katta rahmat tuman rahbariyatiga ham, umuman hammaga rahmat. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligiga, barcha xodimlarga, bu narsalarga bizga yaqindan hammamiz bir bo'lib ishlab berganimiz biz katta kuch ekanligimizni ko'rsatdi. Yana bir marotaba katta rahmat. O'ylaymizki, bundan keyingi tadbirlar ham oldida turibdi. Agar bilsanglar, mahallani xodimlari tizimi kun bo'yicha sizlar o'zingizlarga ishlab chiqqan sizlar tadbirlar rejasini shu yerda qanday o'tkazish to'g'risida hozir gapirib o'tdik. Shu bilan bir qatorda, demak, Toshkent shahrida Turkiston saroyida 26-mart kuni nasib qilsa, demak, karantin qoidalarini saqlagan holda katta bir tadbir bo'ladi. Ushbu tadbirda respublikamiz boshqa joylardan ham insonlar kelishi kutilmoqda. Iltimos qilardim, bu yerda endi 12 tuman bir bo'lib haqiqatan Toshkentga kelgan mehmonlarga umuman mahalla tizimini bayrami ilk marotaba o'tayotgan bo'lsa, qanday yuqori saviyada o'tkazish biz uchun bu qarz ham farz bo'lib turibdi. Demak, birinchi bizda Novoy Qo'rg'on mahallasidan kelib tushyapti. Bizning mahallada kanalizatsiya o'tadimi deb so'rashdi. Novoy Qo'rg'on kanalizatsiya bu bizning bosh og'rig'imiz. Bu birinchi marotaba ko'tarilayotgan masala emas. Necha yillardan beri o'ylaymizki, bu yaqin orada tuman hokimi Elbek Shukurov bilan ham gaplashgandi. Bilasizlar, Elbek Shukurov tomonidan va Yunusobod tumani hokimi, Yashnobod tumani hokimlari tomonidan juda faol ishtirok etishmoqda jonli efirda. O'ylaymizki, yaqin orada Novoy Qo'rg'on mahallasida ham tuman hokimi bilan bo'ladigan muloqoti bu masala ko'tariladi. Darhaqiqat, ayniqsa shu Novoy Qo'rg'on mahallasidan o'tayotganda ba'zi paytda kanalizatsiya yig'ilib qolgan joylardan biz atrof muhitdagi shu hididan ham sezsak bo'ladi. Bu ayni haqiqat, afsuski juda achinarli hol. O'ylaymizki, bu masala hal bo'ladi. Yillar davomida hal bo'lmayotgan masalalar hal bo'lyapti, bunga ham yetib kelsak kerak. Men nimaga bu to'g'risida to'xtalib o'tyapman? Bizga kelayotgan xabarlarni barchasini o'qib yetishtirishga harakat qilamiz. Mahallamiz ko'chalari ham notekis, juda faol inson ekan Novoy Qo'rg'on mahallasidan. Buni ham bilamiz. Endi bir narsada, hozir mahallangiz agar asfalt juda ko'p bo'lyapti, asfalt qilib qo'ysak, ertaga kanalizatsiya masalasi hal bo'lsa, ikki marotaba biz mablag'ga tushgan bo'ladi. Bu umuman mantiqqa to'g'ri kelmaydigan. Avval kanalizatsiyani hal qilaylik, keyin ustidan asfalt yotqizamizki, 10 yil kamida tursin, u yerga hech kim keyin qazimaydigan bo'lsin.
Hop, assalomu alaykum. Toshkent shahri Uchtepa tumanidan ham yozishayotgan ekan. Ko'chamiz yo'llari holati juda achinarli. Demek 4-chi Tor Botuv ko'chasi 9-chi uyda yashovchi fuqaroyimizga kelgan ekanmiz. Hokimiyat vakillariga murojaat qilganmiz. U yerda ham hozir biz bu narsani yuboramiz. Hamma shu kanalizatsiya masalalari, demek asfalt masalalari, bu barchasi nazoratda, bu faqat bu ko'rsatuvda hal bo'ladi. Bizni ko'rsatuv orqali desak xato bo'ladi. Bu tizimli ravishda shaharda ish bo'lyapti. Shu bilan bir qatorda iltimos qilardim. Hozir mahalladoshlarimizdan asfalt bo'lgan ko'chalar to'g'risida ham yozinglar. Asfalt bo'lgan ko'chalar to'g'risida xursandchilik. To'g'ri, bu hokimiyatni, mahallani majburiyati, lekin 20 yıl, 15 yıl asfalt kirmagan ko'chalar ham juda ko'p. Mana kirdi oxiri shu narsa. Shundan bir xursand bo'laylik, bir bayram qilaylik. Kimdir aytishi mumkin, bu bayram qiladigan emas, o'zi bu majburiyat albatta. Lekin shuncha yildan keyin kirganimiz uchun ham rahmat. Bu sizlarning ham xatti-harakatingizlar, shu ochiqlik siyosatini olib borayotganining ham bir namunasi, shu narsalarni ochiq-oydin gapirganlarimiz. Shoyat mana sizlarga ham balki dasturga kirgan bo'lsa, bu yil kirib boradi asfalt ham. Biz faqat bundan xursand bo'lamiz. Keling endi mahalladoshlar uchun bu kimdir intiqib kutyapti, agar ko'p ishga joylashtirgan bo'lsa yoki ko'p ishlar qilgan bo'lsa, kimdir nol bo'lgan bo'lsa unchalik xohlamayotgandir, lekin bizni aholimiz ham ko'rib turibdi, ularga ham qiziq. Men ko'cha kuydirganda ko'pchilik savol beradi, yaxshi bo'yotgan ekan, bizni mahallamiz nechinchi o'rinda, nima bo'lyapti, nimaga mahallamiz faol yoki mahallamiz sus degan gaplar. Mana shu tahlilni sekin-sekin amalga oshirib boramiz. Demek ishga joylashtirish bo'yicha biz buni barakasini bersin loyihasi doirasida 4-ta loyiha bor. Ishga joylashtirish shu kunga kelib, demek shu kunga aynan shanba kuniga 20-martga 1273 nafar fuqaro ishga joylashtirilgan ekan. Aytib qo'yay, bizning qizimiz shu yerda o'tirib bitta-bittadan tekshirib o'tiribdi. Kechqurunlari ham o'tirib tekshiradi. 238 ta mahalla faol ishtirok etdi. Bittadan tortib 29 tagacha odamni mana shu paytgacha ishga joylashtirishgan. Lekin men hozir aytdim-ku, ko'p tanqid bo'lmaydi, lekin gapirmasak bo'lmaydi. 286 ta mahalla, ya'ni yarmidan ko'p mahalla hali qo'lini kechirasiz, sovuq suvga urgani yo'q. Nima u mahallada ishsizlar yo'qmi? Bir-ikkita ustoz da aytishdi, bizda ishsizlar yo'q deb. O'zini o'zi uyida band qiladigan insonlar ham bor. Mana bitta narsa, o'tgan yil kommunal to'lovlar to'g'risida gapirdik, qarzdorlik ketdi. Qarzdorlik katta bo'ladi, ishlamagandan keyin qarzi ham ko'payib ketadi. Ishga joylashtirib qo'yadigan bo'lsa, arzimagan 10 ming, 15 ming to'lab tursa ham har bir yo'nalishi bo'yicha qarzdorlik to'lanayotganligi to'g'risida bilinadi. Biz tahlilni faqat bu tomondan emas, boshqa tomondan ham qilamiz. Bizada kechirasiz, tepadan pastgacha ham, chapdan o'ngacha ham hamma tahlillarni qilishga harakat qilyapmiz. Shuning uchun til uzun bo'lib gapiryapmiz. Mana ishga joylashtirish masalasida shunaqa ahvol. Haligacha aytaman ki, yarmisidan 55% masalaga qo'l urgan ham yo'q. Lekin ming rahmat, mahallalarimizda bor bu narsa bo'yicha faol. Bu gal bizda ochiq gap, Yunusobod ancha ishlar qilishibdi Mirzo Ulug'bekda. Mana birinchi, demak 4-ta o'rinni gapiramiz, to'g'riroq 3-ta o'rin, chunki 3-chi o'rinda hozircha hali oy tugagani yo'q. 23 ta odamni ishga joylashtirgan, birma-bir tekshirib ko'rilgan bular, aytib qo'yaylik. Birma-bir tekshirilgan va yana tekshirtiramiz bu narsani. Xato bo'lishi mumkin emas. 2 ta hozircha mahalla o'zaro 3-chi o'rinda turishibdi. Bu demak, Yakasaroy tumani Qushbegi mahallasi 23 ta odam aytgandek va shu 23 ta odam Mirzo Ulug'bek tumani Shahri Obod mahallasi. Sizlarga katta rahmat, sutetirmanglar. Sizlardan keyingilar, demak 22 ta mahalla 22 ta joylashtirgan ekan Chimyon mahallasi va yana pastroqda yetib qolishi hech gap emas, sutetirmanglar. 2-chi o'rinda Yakasaroy tumani Yakasaroy mahallasi, adashmasam Shukriddin aka mahalla raislari bu oy 25 ta odamni joylashtirishdi. 1-chi o'ringa chiqib olishga ozgina qoldi, harakat qilib ko'ring Shukriddin aka faollar bilan. Va 1-chi o'rin Mirzo Ulug'bek tumanining Axillik mahallasida 29 ta odamni. Mana 200 katta rahmat Axillik mahallasiga, Mirzo Ulug'beklarga. Bu raqamlar odamni juda quvontiradi. 286 ta mahalla. Hamma tumanda ham bor. Mana aytib o'tishimiz endi mayli, gapirmay deyman-u, lekin odam hayron qoladi. Hamma tumanlarda 10 tadan 20 tagacha mahalla bunga qo'l urgan. Tuman hokimi o'rinbosari, tahlil qilinglar. Mahalla bay tahlil qilinglar. Bularga rahmat, lekin
qilmayotgan odamlarni uyaltirish kerak bo'ladi. Bu bizga ham qarz, ham farz. Bizning bahoyimiz odamlarni ishga joylashtirishdan bo'ladi. Keyingisi, kasb hunarga yo'naltirish masalasi bo'yicha. Qaranglar. 344 nafar fuqaro kasbga yo'naltirilgan. Biz oldimizda reja qo'yganmiz, minglab odamlar, ayollar daftariga qancha yuzlab odamlar kirgan. Qachon bu bilan shug'ullanamiz? 344 nafar, atigi 123 ta mahalla shu bilan shug'ullangan. 400 bitta mahalla umum mahalla kasb yo'naltirish bo'yicha bu oy o'tgan oyga bo'lishi mumkin, 5-10 tasi. Lekin bu oy biron bittasi amalga oshirilmagan. Iltimos, bayramni bahona qilmanglar. Bayram o'tadi, ketadi. Kundalik ish bu. To'g'ri, bugun, erta, indin seshanbigacha ularni kasb yo'naltira olmaysizlar. Hamma yo bayramga chiqqan. Lekin hozirdan harakat qilib, gaplashib, telefonda iltimos qilsa, seshanbidan boshlash kerak. 400 bitta mahalla, tuman hokimining o'rinbosarlari nazoratingizga olinglar. Lekin tizimli ishda, bu yerda tizimli ishlagan mana ko'rib turibdi. O'zidan o'zi chiqib kelyapti. Chilonzor tumanida tizimli ishlagan. Marobod, Yakkasaroy. Mana raqamlar ham xuddi shuni o'ziga keldi. Bu yerda 3 ta mahallani gapirib o'tamiz. Birinchi 3 ta o'rinda hozircha turgani oy yakunlari bo'yicha emas. 3-chi o'rinda Chilonzor tumani, Katta Chilonzor 3 mahallasi. Bugun biz gaplashib olamiz mahalla raisi bilan 14 ta odamni kasb hunarga mana shu mart oyida yo'naltirganlar. 2-chi o'rinda Yakkasaroy tumani, Dilbuloq mahallasi 16 ta odamni va 1-chi o'rinda 17 ta odamni kasbga hunarga yo'naltirgan Yakkasaroy tumani, Yakkasaroy mahallasi. Ishga ham ko'p odamni bu yo'nalishda ham 1-chi o'rin olaman deb harakat qilsinlar yo. Rahmat, rahmat. Lekin aytib qo'y, 17 ta hali bir haftadan ko'proq 10 kun vaqt bor. 10 kun ichida hamma narsa o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun biz ko'p odamlarni 1-chi 3 ta o'rinda ekanmiz deb tinchlanmanglar. 10 kun ichida 10 kundan keyin natijalar chiqadi. Lekin rahmat, rahmat. Sizlarga katta rahmat. Keyingisi bir qo'shuv bir, ya'ni tadbirkorga demak biriktirish va demak o'z ishini tadbirkorligini boshlash bo'yicha. Bu yerdagi aholi undan ham yomon. Atigi 348 ta fuqarolar tadbirkorlikka yo'naltirilgan, 92 ta mahallada bu ish amalga oshirilgan. 422 ta mahallada mutlaqo bu narsa yo'q. Hozir 4 ta yo'nalish bo'yicha agar sizlar tahlil qilib ko'ringlar, hurmatli tuman hokimining o'rinbosarlari, bir bundoq qalamni olib turib, qog'oz bilan hisoblasanglar, ba'zi bir mahallalar bor, 4 tasidan bittasiga ishlagan, 3 tasiga balki ishlamagandir. Balki 2 tasi ishlangan, 2 tasi ishlamagan, lekin surunkali 4 ta mahalla borki, 2-chi oy surunkali ravishda podryad deydi-ku, amalga oshirilmagan bo'lsa gaplashinglar, balki yordam kerakdir. Men hozir jazolash to'g'risida gapirayotganim yo'q, balki yordam kerakdir ular, balki tushunmayotgandir. Balki bunaqa tajribaga ega emasdir. Hali ham vaqt bor. Hali ham vaqt bor. Zoom orqali gaplashib tushuntirsa ham bo'ladi. Mana hozir shu yo'lni biz tanladik-ku. Lekin minnatdorlik bildirishimiz kerak. Albatta, hozir qolgan mahalla 92 ta mahallaga rahmat, lekin 3 tasiga aniq rahmat. Hozircha shu kungacha 3-chi o'rinda Nuberda Yunusobod tumani tizimli ishlagan ekan. Yunusobod tumani Bog'i Eram mahallasi 20 ta. Juda katta raqam. 2-chi o'rinda Yunusobod tumani 23 Yunusobod tumani Iftixor mahallasi 23 ta odam va 1-chi o'rin 25 ta odam bir qo'shuv bir bo'yicha shug'ullangan Yunusobod tumani O'zbekiston mustaqilligi mahallasi. O'zaro aslini aytganda 4-chi, 5-chi o'rinda ham Yunusobodlar turibdi. Aytib o'ta qolay, mayli 18 ta 11 ta ekan Bog' Shamol va Bobotexon mahallalari. Qolgan tumanlar bir yo'nalishi bo'yicha yo tushunishmadi, yo tushunishni xohlamaydi. Bu narsani esizgina o'ylab topganimiz yo'q. Bir qaysidir tuman qaysidir yo'nalish bo'yicha kuchli bo'ladi-da. Sizlar boshqa tuman qilayotgan ishlarni o'rganishni xohlamayapsizlarmi? Nimasi qiyin? Mana bu yo'nalish bo'yicha, avvalgi yo'nalish bo'yicha Yakkasaroy, undan oldingi yo'nalish bo'yicha Mirzo Ulug'bek, bu yo'nalish bo'yicha Yunusobod ekan. Bir-biringizdan o'rganinglar. Borib, tushunib, qog'oz qalamni olib turib, yozuv chiziq qilib kelish hech kim bu bo'yicha urushmaydi. Aksincha rahmat deymiz. Umuman tizimsiz ishlayotganlar, bu to'g'risida ham hali gaplashamiz tumanlar. Yotib olish kerak.
Nima bo'layotganligini yaxshilab o'rganib olish kerak. Demak, rahbariyat o'zi tushunmayapti. Tushunmagani uchun shuning uchun mahallalarga yetkaza olmayapti. Hurmatli mahalla raislari, mahalla tizimi xodimlari, sizlar eshityapsizlarmi? Tumani uchun, o'zingizlarning mahallangizdan obro'i uchun talab qilinglar shu narsani. Yo'q, o'zingizlar borib o'rgan olinglar shu birinchi 3 ta o'rin olayotgan, birinchi 3 ta 10 ta o'rin olayotgan mahallalardan. Qanaqa qilib tashkil qilishgan? Biz o'ylagan joyimiz yo'q, har birtasini tekshirib olamiz. Mana keyingi yo'nalish bank kreditlarni berish. Shuncha Markaziy bank Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan yordam berilyapti. Shu kunga kelib demek ki 214 nafarga 116 ta mahalladan. Ularda raqam boshqacha, katta raqam berilyapti. Bizda kichkina. Demek, mana qaranglar. 116 ta mahallada bo'lsa 403 ta mahallada hech narsa yo'q. Hurmatli tuman hokimi o'rinbosarlari va hokimiyat vakillari. Demek o'sha joylarda mahalla raisi yo tushunmayapti, yo bilmayapti o'sha raqamlarni olish. U berganmiz kreditni deyapti. Kreditini bergan bo'lsa o'zini fuqarosi olganini bilish kerak-ku. Hech bo'lmaganda shulardan olib qo'yganda ham shuni yo'naltirgan hisoblanadi. Mana jahlim chiqayotgani nimadan, nimaga qiziqqonlik bilan shu to'g'risida gapiramiz. Elementar narsa. Mahalla bay tizimini hurmatli prezidentimizga joriy qilib, ayniqsa Toshkent shahrida 50 ta vazirlikni biriktirib berganlar. Agar shular bilan bo'yicha yo'nalishlar bo'yicha hech bo'lmasa bir kunda eshitib olib, mag'zini chaqqanda nechta odamlar bo'yicha ish amalga oshirilganini mana shu qog'ozga tushgan bo'lardi. Mana natija. Menga ham tushyapti, Furqat aka, qo'ying, shu kamchiliklarni gapirmang. Ertaga mahallaga bizga gapirmasak, bizani o'rnimizga gapirishadi. Ochiq gapirib olaylik. Nimadan qo'rqamiz? Mana zo'r natijalar ham bor-ku. Nimaga ular chetda qolib ketishadi? Abza oddiy haligi masalalarni ko'tarmaymiz. Shu masala bo'yicha biz Boyqo'z akani taklif qilganmiz. Xonazarov Chilonzor tumani Katta Chilonzor 3 mahalla fuqarolar yig'ini raisi Boyqo'z aka, eshityapsizmi sizni? Eshityapman. Assalomu alaykum, Furqat aka va hurmatli hamshaharlar. Boshingizdan oldin menimcha kimdir ovozini yoqib qo'ydi yoki televizor ovozini pasaytirib qo'yildi, shunda keyin bemalol gaplashib olamiz. Marhamat Boyqo'z aka. Assalomu alaykum. Furqat aka, hurmatli hamshaharlar. Mana hozirgi vaqtda bizani shu Katta Chilonzor 3 mahallasida 9 tasini ishga joylashtirdik. 8 tasini esa kasb-hunar o'qishiga yubordik. Undan tashqari aholi bandligi ko'maklashish markazi xodimlarini birgalikda avtobusda temir daftarda turganlar, ro'yxatda turganlar, yoshlar daftari, ayollar daftaridagi fuqarolarni korxona va tashkilotlarga o'rganish uchun olib bordik-da ish faoliyatlarini o'rganish uchun. Shu yerda sharoitlarni o'rganib, maosh miqdorlariga kimgadir yoqqan bo'lsa, shu yerdagi ishga olindi. Hammasi. Kimga yoqqan bo'lsa, shuna ishga olinib, hozirgi kunda ishlab kelmoqda. Boyqo'z aka, bu sektor rahbarlari tomonidan amalga oshirilganda, mahallalar raislari faollari yordam berishdi. O'sha qayerda yangi ish joylari joylashgan bo'lsa, ayniqsa zavodlar, fabrikalar shunaqa bo'ladi-ku, tikuv sexlari, katta-katta odamlar 15 tadan yuqori, 100 talab odamlar ish joylari bo'lgan, shu yerga avtobusga o'tirib borib, to'g'rimi Boyqo'z aka, shu yerda ishsiz yurgan yollarni va shu yerda yondi tushuntirdi. Bir tomonda mahalla raisi tushuntirgani yaxshi, oyligi shuncha ekan, palon imtiyozlar borki. Boshqacha o'z ko'zi bilan ko'rgani, shu yorug' binolarni ko'rgani, ishlatgan joylarni ko'rgani va shu joyini o'zida bu mehnat yarmarkasidan ham yaxshi bir o'zini samarasini berdi, to'g'rimi? Xo'tishmi. Rahmat. Boyqo'z aka, endi bilaman, siz ishlashni bilasiz, gapirishga unchalik xohlamaysiz, lekin biz iltimos qildik aynan sizni chiqarishga, chunki bu bitta odamni joylashtirgan bo'lsangiz ham rahmat. Siz shuncha odamlar bo'yicha kasbga ham yo'naltiribsiz. Katta rahmat. Avvalambor sizga va albatta sizni jamoangizga, shu mahallani hamma faollariga. Chunki ko'cha boshi uy boshlar bo'lmasa va sizni o'rinbosarlaringiz bo'lmasa, bu narsani amalga oshirish juda qiyin bo'lardi. Boyqo'z aka, katta rahmat. İşte da omad. Hammaga salom deb qo'ying. Salomat bo'ling. Men hozir ko'rsatuvimizning ikkinchi yarmisida kadastr xizmatiga savol beraman, eriga so'z beraman. Shunda Nosir aka so'z berishdan oldin bizga yozuv kelgan ekan, menimcha mahalla xodimidan bo'lsa kerak, 5700 qarorini ijrosi bo'yicha yordam beringlar deb. Agar tayyorgarlik ko'rib tursangiz, biz sizdan juda minnatdor bo'lgan bo'lardik. Hali ko'p siz bilan suhbatlashib olamiz.
Assalomu alaykum. Doimo sog' va salomat bo'linglar. Toshkent shahar hokimiyati va sizga kattakon rahmat deydi. Yunusobod tumani Mirzo Ulug'bek mahalla fuqaroyidan Jaborov Marufxon. Men haligi tasodifan o'qib qoldim. Ta'm o'zini maqtabotda o'qiyapti deb o'ylamaydi tasodifan. Tasodifan. Biroz qiynalibman lotinchada o'qishga, lekin o'rganishga harakat qilaman. Bu yerda juda katta-katta yozuvlar ham bor ekan. O'qishga vaqt bo'lmaydi, shuning uchun men uzrimni so'rayman o'qa olmayotganimiz uchun. Xo'p, Toshkent viloyatidan ham yozishayotgan ekan. Men iltimos qilardim, Toshkent viloyatidan biz sizlarni hurmat qilamiz, lekin ba'zi bir masalalar bo'yicha agar sizlarga yordam bera olmayotgan bo'lsa, o'z uzrimizni so'raymiz. Xo'p, davom ettiramiz. Keyingi masala mahalla obodligi loyihasi. Hurmatli mahalladoshlar, sizlar bilasizlar, mahalla obodligi loyihasini ishlab chiqamiz. Toshkent shahar hokimligi tomonidan, bizning mahalla tizimi Toshkent mahallalari tomonidan siz bilan bir maslahat. Demak, nimadan iborat shu oqlash, ko'klash masalalari? Hozir mahalla raislari bilan gaplashdim, undan ham ko'p ishlarni amalga oshirishayotgan ekan. Shu masala bo'yicha hozir so'z berishimdan oldin, demak, Izzat akaga qisqa bir tahlil aytib o'tsak, demak, bu loyiha bo'yicha ham tahlillar bo'lyapti. Tumanlar kesimida, biz shahar kesimida qilmadik, faqat tumanlarni amalga oshirdik, chunki sharoit har xilda. Masalan, ko'p qavatli uylar bor, mahallalar bor. U yerda masalan, devorlarni oqlash masalasi amalga oshirila olmasligi ham mumkin. Bor mahallalar katta sektor rahbari kuchlashadi, mahalla raisiga yordam berdi. Sal nomutosiblik bo'lib qoladi. Buni reyting natijalari kiritadigan bo'lsak, obyektivlik ketib qoladi. Biz buni ham o'yladik, shuning uchun umumiy shahar reyting natijalariga qo'shganimiz yo'q. Kimdir savol berdi. Lekin tumanlar kesimida buni amalga oshirilik dedik va tuman hokimiyatlari tomonidan bu, demak, o'zini bahosini berishadi. Biz qisqa tumanlar bo'yicha, demak, tahlilimiz bor. Maqtanadigan tahlil emas, aytib qo'y. Hozir to'g'ri bahonamiz bor. Har bir ishga bahona topamiz. Misol uchun havo yaxshi emas, bugun kun davomida yomg'ir yog'di, yomg'ir yog'ayotganini kim oqlaydi? Albatta, hech kim oqlamaydi. Men o'zim o'ta qarshi turaman, oqlagan odamni o'zim urib beraman. Bunaqa paytda kunni ko'kka sovurgan bo'lamiz. Quyosh bo'lgan paytda, kun isigan paytda tushunamiz. Lekin ana kunlari bir necha kun issiq turdi, bundan foydalanmadik. Aytaylik. Yomg'ir tugashi bilan foydalaninglar. Natija men uchun o'ta qoniqarsiz, 524 ta mahalladan roppa-rosa 300 tasini uylari oqlangan. Asl hisoblanglar, odamlarni o'zida ham oqlashni boshlashyapti, odamlar o'zi ham joyiga tushirtirib qo'yishyapti. Mana shu yuqorida aytgandek, 200 ta, 300 ta mahallalar banklik tizimidagi yoki kasbga yo'naltirish bo'yicha o'zaro muloqot bo'lmagani uchun ko'chalarda ko'cha boshlari yoki damkomlarni to'g'ri ishlata olmaganligining sababi balki raqamlar ham shu pastdir. Lekin bugun raqam qanday bo'lsa, shu raqam bilan ishlaymiz. Birinchi, demak, 3 o'rin, to'g'ri 4 o'rin ekan. Bu hisoblaganda Sergeli bilan Shahantovur tumani 3-chi o'rinda 0.8 koeffitsient, ya'ni masalan, Sergelida 33 ta mahalla bo'lsa, 25 ta uy oqlangan ekan. Demak, har bitta mahallaga 0.8 tadan to'g'ri kelyapti. Xuddi shunday raqam Shahantovurda 51 ta mahallada 41 ta. Endi bu yerda ham har xil. Men hozir bu mahalla kesimida ham qilganmiz, o'zimiz uchun bu faqat reytingga kirmaydi. İkinci oranda Mirzo Ulug'bek tumani 54 ta mahallasida 76 ta uylar ta'mirdan chiqarilgan, bu koeffitsient 1.4 beryapti. Va birinchi o'rinda Bektemir tumani 11 ta mahallada 16 ta 1.5 koeffitsient. Endi Bektemir tumanini tushunamiz. Bu yerda juda katta ishlar hozir Chashma mahallasida amalga oshirilyapti. Kuni kecha biz Chashma mahallasining fuqarolari bilan gaplashdik. Juda minnatdor bo'lishyapti va biz ham o'zimizni salomimizni va rahmatimizni yetkazamiz. Shu narsaga sizlar ham bosh-qosh bo'lib, tuman hokimi bosh, hamma rahbariyat shu yerda birgalikda amalga oshirayotgan. Bu taqsinga sazovor ish. Men iltimos qilardim, bizni yigitlardan, qizlardan shu bir syujetlar qilib o'zimizni kanallarda hech bo'lmaganda qo'yib qo'yib, televizorda ham ko'rsataylik. Juda katta shu ishlar amalga oshirayapti. Balki shu bitta mahallani olib turib, qaysidir bir tumanda bitta mahalla raisi shunaqa agar tashabbus bilan chiqadigan bo'lsa, bizni faqat qo'llab-quvvatlardik. Mana shu Chashma mahallasidagi amalga oshirayotgan ishlar biz uchun namuna. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Al-Farobi Mirzo Ulug'bek tumanida 8 ta uylar oqlangan ekan, 2-chi o'rinda. Va Mirobodda Fayzobod mahallasida ham xuddi shunday. Katta rahmat mahalla raislariga va faollarga. Hamda hozirga aytgandek, Bektemir tumanida Chashma mahallasida 11 ta xuddi shunday ishlar amalga oshirilgan. Lekin bu yerda ham haligi bir tahlil qiladigan bo'lsak, men hozir
Bektemir tuman hokimi o'rinbosariga murojaat qilganman, Alisher akaga. 16 ta, shundan 11 tasi Chashma mahallasida, qolgan 10 ta mahallada atigi, demak, 5 ta bo'pti. Koeffitsient 0.5 bo'ladi, unda o'xo 10-o'ringa tushib ketasizlar. Shuning uchun Chashma mahallasiga minnatdor bo'linglar, sizlarni ko'tarib berganingizga. Xo'p, Izzat aka. Eshitmasmi bizni? Assalomu alaykum. Shu masala bo'yicha umuman mahallaning obodligi masalasi, mahallaning roli to'g'risida siz juda tajribali insonsiz, ko'p ishlarni qilyapsiz, bizga tushuntirib bersangiz, sizdan minnatdor bo'lardik. Marhamat. Marhamat. Furqat aka, bir gapim boshidan oldin mana hozir bizni faollar ham o'tirishibdi, eshitib. Bu передачangizni, shu televideniyada chiqishlaringizni bular juda ham qo'llab-quvvatlashyapti, chunki mahallaga bu eng kerakli dolzarb masalalar ko'tarilyapti. Shuning uchun shu masaladan boshlamoqchi edim. Sizga minnatdorchilik bildirishyapti bizni faollarimiz. Furqat aka. Furqat aka, o'zimni gapimni boshlashdan oldin menda 50 ta domim bo'lsa, biz ko'p qavatli uylarimiz mavjud. Hammasi 100% fasad qismi, tom qismi bu yil 20-21 yil butunlay tugatdik desek bo'ladi. Ular fasad qismi o'sha oyna podyezddagi ish temir ish bormi, o'rtadagi oynalar bormi, hammasi plastik oynalarga almashtirib bizni 50 ta joylashgan domlarimiz hammasi ko'p qavatli uylarimiz butunlay kapitalni ta'mirdan bitirildi. Lekin shu bilan bir qatorda aytmoqchiman, bizni obod va xavfsiz mahalla dasturi asosida bizda 90 dan oshgan ayollarimiz bor edi Furqat aka. Shularni uylarini ham ta'mirlab berdik. Mana bu zo'r. Hozir mana nima bo'ldi, eshitmay qoldik biz hozir. Bu ham jonli efir. Azamat aka hozir studiyaga hozir qaytadan ulanish iltimos qilamiz. Mana jonli efirni marhamat. 100 ga kirgan, 90 dan oshgan, 100 ga qarab borgan ayollarimizga pechka, dazmol va shunga o'xshagan uyda ishlatiladigan aslahalarni ular tabriklashdi. Bu ma'nimchalik ularni qo'lda olgan duolaringizni ko'rganingizda Furqat haqiqatan g'urlanib ketasiz-da bu ularni anaqasi xursandchiligini ko'rib. Shu bilan birga Furqat aka, shu yerda bir narsa aytmoqchi edim, mana bu yil texnik holat sezib turibman. Tumanda texnik holat, hozir bizga efirga qaytgunlaricha, hop, mana Mirzo Ulug'bek tumani Farobiy mahallasidan murojaat qilishibdi. Men iltimos asfalt yo'llarimiz yotqizilyapti. Ularni yangi bordyurlar qo'yilyapti. Undan tashqari o'sha guldonlar, kutubxonalar, sport plashatkalar, bular hammasi mana qisqa muddat, mana 15 kun ichida mana hozir kunga bir 20 ta domimizni uje xudo xolasi bitirildi. Bu yog'i yana 25 tasi qoldi, xudo xolasi men o'ylayman bir oy ichida tugatamiz degan umidimiz bor. Rahmat. Katta rahmat sektor rahbarlariga. Hozir siz bilan gaplashganimiz Izzat aka 2 martalab azgina to'xtash bo'lib qoldi, uzilish bo'lib qoldi. Hech qisi yo'q, bu ham jonli efir, bu ham normal. Mahallada har xil narsalar, voqealar bo'lib qolishi mumkin. Menimcha bu ko'rsatuvimizga alohida jozib kiritadi. Shuning uchun bundan xavotir olmanglar, har xil vaziyatda bo'lib qolishi mumkin. Katta rahmat. Shu ishlarni davom ettiringlar. Hozir yoningizda faollar ham o'tirgan ekan, ularga ham minnatdorligimizni bildirib qo'ying, chunki bu mahallani ishi degan faqat mahalla raisi emas, mahallani shu raisini atrofidagi komandasi va ularga xayrixoh bo'lgan insonlar. Katta rahmat hammaga. Salomat bo'ling. Rahmat Izzat aka. Rahmat. Lekin qarz qolib ketmasin. Xo'p, Mirzo Ulug'bek tuman Al-Farobiy mahallasidan murojaat tushibdi. Bolalar o'yingohi plashatkalarini buzib, garaj qurishdi. Qurishga nima uchun hokimiyat ruxsat bermoqda? Mana bizning детский plashatkalarimiz deb suratlarni yubordi. Biz maxsusakiga yuboramiz. Iltimos shu narsani ko'rib beringlar. Bu ham bir tomonlama qarashimiz kerak emas-da, rostini gapirishimiz kerak. Bir tomondan har yili mashinalar soni ko'payib ketmoqda. Qo'yadigan joy masalasi turibdi. Boshqa tomondan bolalar o'xo mana suratlarini menga tashlab yotishibdi. Bolalar maydonchalari 5 tashabbusda emas, hozir biz Sirojiddinga so'z bergan aynan shu to'g'risida gapiramiz. Mana ko'rasizmi? Savol ketidan savol, bu narsalarni hammasini ko'rsatuv davomiga biz berganga rahmat, yuboramiz mutasaddilarga. Bu haliga ruschalab aytganda otpiska emas. Lekin buni joyida chiqib, joyida o'rganish kerak, chunki
maqolamiz bor-ku, issiq ham qo'ymasin, kabob ham qo'ymas. Biz hamma narsani bir tizimli ravishda hal qilishga harakat qilishimiz kerak. Nima bo'lgan taqdirda shu insonga katta rahmat bizga yozib berganlari uchun. Xo'p, davom ettiramiz, bo'lmasa kadastr masalalariga kelaylik. Bir sizni ko'rsatuvimizda ilk marotaba Nosir aka Latipov kadastr boshqarmasidan, demak, bosh muhandisi Toshkent shahridan. Kadastr masalasi juda o'tkir masala, juda zarur masala, juda bahs-munozarali masala. Professional tomondan aytiladigan gap bo'ladigan bo'lsa, iltimos qilardik, buni aniq gaplashib olib, o'zingizlarga yozib olsanglar, agar zarur bo'ladigan bo'lsa, biz keyin alohida Zoom orqali mana shunday professional insonlar bilan ularning fikrlarini eshitgan bo'lardik. Nosir aka, marhamat, nima gaplaringiz bor? Biz har bir gapingizni xursandchilik bilan kutib olamiz, sababi o'ta zarur masala mahalla uchun. Marhamat. Assalomu alaykum, Furqat Sultonov, hurmatli hamshaharlar, poytaxt mehmonlari. Ruxsat bersangiz, so'z boshlashdan avval bugungi kunda amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida hisobot berishdan avval 2020 yil davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida qisqa axborot bersam. Marhamat, biz ham tushunib olamiz, nima to'g'risida gap ketayotgan. Marhamat. 2020 yilda kadastr sohasiga oid xizmatlar ko'rsatish uchun murojaatlarni qabul qilish yuzasidan 12 oyda jami 162268 murojaat kelib chiqqan. Bu 2019-yil shu davriga nisbatan 35.7% kamaygan 20 yilda murojaatlar. Endi uning asosiy sababi xabaringiz bor, 2019 yilda o'zboshimchalik qurilgan imoratlarga nisbatan ko'pgina murojaatlar kelib tushdi. 2020 yil karantin bo'ldi, shuning hisobiga murojaatlar kamaygan. Endi bu kelib tushgan murojaatlarni agar tahlil qiladigan bo'lsak, 17416 noturar joy obyektlari bo'yicha 144852 turar joy obyektlari bo'yicha ipoteka shartnomasini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha 6751 murojaat kelib tushgan. Bino inshootlari bo'lgan ijara shartnomasini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha 426 servitut kelishuv shartnomalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha 128 va qurilishga tugallangan bino inshootlarini foydalanishga qabul qilish bo'yicha 6183 murojaat kelib tushgan. Bundan tashqari 2020 yil 12 oy mobaynida boshqarma va uning tuman filiallariga jismoniy va yuridik shaxslardan 5397 murojaat kelib chiqqan. Bu murojaatlarni 2756 yozma murojaatlar, elektron murojaatlar 2574, og'zaki murojaatlar 67 tashkil etadi. Shu kelib chiqqan murojaatlardan 1922 qanoatlantirilgan, 2175 tushuntirish berilgan va 42 rad javob berilgan. Bundan tashqari boshqa idoralarga yuborilgan tegishliligi bo'yicha 1242 murojaat mavjud. Men bu raqamlarni bejiz keltirib o'tmadim. Xabaringizlar bor, yurtboshimiz prezidentimiz tomonidan 2020 yilda kadastr sohasiga oid muhim farmonlar, qarorlar imzolandi va 2020 yil 15 oktyabr kuni prezident huzurida kengaytirish 80 sonli kengaytirilgan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Ushbu yig'ilishda xabaringizlar bor, kadastr idoralari bo'yicha kattagina vazifalar belgilab berildi. Shulardan biri bo'yicha, ya'ni mahalla bo'yi ish tizimini tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berilgan edi. O'zbekiston Respublikasi Mahalla va oila qo'llab-quvvatlash vazirligi va Davlat soliq qo'mitasi huzurida kadastr agentligi tomonidan fuqarolarni o'zini-o'zi boshqaruv organlarida yer hisobini yuritish, idoralararo tashkil etish hamda egalik huquq rasmiylashtirish va ko'chma mulk obyektlarini mahalla bo'yi manzilli ro'yxatdan shakllantirish bo'yicha kelishuv imzolandi. Bugungi kunda mana mana shu kelishuv doirasida bir qancha ishlar amalga oshirilyapti. Ya'ni kelishuvga ko'ra Davlat kadastrlar palatasi hududiy boshqarmalari tuman filiallariga kelishuvning 3-chi bandidan kelib chiqqan holda mavjud ma'lumotlar bazasidan foydalangan holda joylardagi fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlariga ko'chmas mulk obyektlari to'g'risidagi elektron ma'lumotlar taqdim etish va solishtirish va ishlarni tahlil etib borish belgilangan. Bugungi kunda Toshkent shahrining 12 ta tumanida barcha mahallalarda tuman filial xodimlari biriktirilgan bo'lib, fuqarolar o'zini-o'zi boshqarish organlari bilan aloqalar o'rnatilgan. Bunda har bir mahalla raislariga mahalladagi hisobga olingan ko'chmas mulklar ro'yxati va mahalla kartasi taqdim etilgan bo'lib, har bitta mahalla kesimida kelishuvda belgilab qo'yilgandek, har chorakni 1-oyining 5-sanasiga qadar mahalla raislariga yangi ma'lumotlar taqdim etib borish hozirgi kunda yo'lga qo'yilgan. Endi bizani xodimlar tomonidan bugungi kunda har bitta mahalla kesimida ishlar tashkil qilingan. Ishlarning asosiy maqsadi ko'chmas mulkka bo'lgan huquqni ro'yxatdan o'tkazish, aholini
o'sha qo'llaridagi bo'lgan hujjatlarni tahlil qilib, kelib tushayotgan murojaatlarni kamaytirish va imkon qadar masalani joyida hal qilib, tegishli ko'rsatmalar yoki huquqiy tushuntirib berish asosiy vazifa hisoblanadi. Xodimlarimiz tomonidan bugungi kunda bizi tomonidan qo'yilgan asosiy masalalardan biri o'sha kam baholangan yoki baholanmagan ko'p yillardan beri egalik huquqi belgilanmagan holatlarni alohida o'rganish, kam baholangan obyektlarni o'rganish, qurilish yakunlangan kadastrda ro'yxatga olinmagan turar joylarni aniqlash, bo'sh turgan samarasiz foydalanilayotgan yerlarni aniqlash, bo'sh turgan egasiz bino inshootlarini va uy-joylarni aniqlash, obodonlashtirish maqsadida biriktirilgan lekin maqsadsiz foydalanilayotgan yerlarni aniqlash, yengil turdagi qurilmalarning hisobini yuritish, noqonuniy qurilganlarni aniqlash, o'zboshimchalik bilan egallangan yerlarni aniqlash va ularni oldini olish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berish bo'yicha ularga tegishlicha ko'rsatmalar berilgan. Endi rahmat. Endi boya aytib o'tgan savolingizga keladigan bo'lsa, 57 prezidentimizning 2009-yil 2-apreldagi 57.00 farmonlari ijrosi yuzasidan bu farmon o'zi aholi muammolari bilan ishlashni mahalla institutining vaqtini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risida bo'lib turib, ushbu farmon 7-bandida topshiriq ketgan Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar, Toshkent shahar hokimliklari, kadastr agentligi va davlat aktivlarini boshqarish agentligi xodimlari, mutasaddilari bilan birgalikda mahalla fuqarolik yig'ini tomonidan foydalanib kelayotgan davlat mulki bo'lgan obyektlarni yer maydonlari Nosir aka, biz buni yoddan bilamiz. Savol bo'yotki, qachon, nimaga bu bajarilmagan deyilyapti? Chunki ba'zi bir joylarda bor, mana to'yxonada yilyapti, mahallani qadasiga o'tkazib beringlar deganda, o'tkazib berilmayotibdi. Biz bilamiz 57.00 da hammasini yoddan. Nimaga shunaqa bo'yapti? Shu bugun hal qila olmaysman bilaman, lekin bu masalani ko'taraylik, chunki biz ham joylarga chiqqanda yurganimizda aynan shu masala ham ko'tariladi. Choyxonalar bor. Endi sotmaslik huquqi bilan, ya'ni bu huquq olib tashlab turib, mahallaga o'tkazish masalasimi yoki bu mahalla fondlari hisobida turibdimi? Shuni keling bir hozir Nosir aka, bu ko'rsatuv davomida biz hal qila olmaymiz siz bilan. Shuni bir nazoratga olsangiz, biz sizdan minnatdor bo'lamiz. Keyin mana bu 35 ta haligi protsentga kamaydi degani bor-ku, 35% ga kamaydi degani bu yaxshi, lekin keyin yil ko'payib ham ketishi mumkin. O'zidan o'zi savollar paydo bo'ladi. Va yakunda sizdan bir narsa iltimos qilmoqchi edim. Biz bilamiz, hozir sizlar bo'sh turgan yerlarni auksionga qo'yasizlar-ku. Auksionga qo'yishda ham sessiyada sizlar himoya qilasizlar, lekin shu mahallalarni aholisini ham fikrini o'rganib turib qilaylik. Chunki o'zim hafta yo'qki, shu to'polonga chiqmaganim, shu to'polonni bosti-bosti qilmaganimiz. Odamlarga tushuntiramiz. Mana dedi, bu auksionga chiqqan, auksion orqali olganman. To'g'ri hammasi, lekin odamlarning oldindan ruxsatini olmagunicha auksionga chiqarish masalalarini ham bir o'ylab ko'raylik. Bu masalani Nosir aka siz hal qilmaysiz, bilaman, lekin bu hozir to'g'ridan-to'g'ri efir bo'lgan uchun yozib olinmayapti. Shu narsani ham bir ko'taraylik. Chunki mana yozishyapti. Assalomu alaykum, Uchtepa tumani 11-kvartaldan va nomerlari yozilgan. Oldida 7 qavat noqonuniy, demak, uy qurilyapti. Shuni masala bo'yicha oydinlik kiritib beringlar deb. Endi bu noqonuniy deb aytishyapti, balki bu qonuniydir, har xil hujjatlar to'g'ri berilgandir. Lekin uyi oldida necha qavatli, 5 qavatli bo'ladimi, 3 qavatli bo'ladimi, 7 qavatli qurilishi yonma-yon turgan bo'lsa, kommunikatsiya masalalari. Mana shu masalalar paydo bo'lib qolyapti, shu masalaga ham e'tibor bersak. Nima bo'lgan taqdirda ham Nosir aka, katta rahmat sizga. Birgalikda hamkorligimiz davom etadi. Salomat bo'ling, rahmat. Men hozir nimaga tezlashtiroqman? Sababi Sirojiddin aka, bu Toshkent shahar jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi bo'lim boshlig'i, internet yaxshi ishlamayapti shakli, tez-tez uzilib qoladi. Shuning uchun marhamat Sirojiddin aka, siz ham gapirib olsangiz, keyin bo'sh qolgan vaqtda biz o'zimizni loyihalar to'g'risida suhbatlashamiz. Marhamat. Marhamat. Ovozni yoqib olsangiz. Sirojiddin, ovozni yoqib Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, avvalambor Furug'adagi jismoniy tarbiya va Assalomu alaykum. Avvalambor jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi nomidan sizlarga chuqur minnatdorchilik bildirmoqchiman, sababi shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun. Mana hozir yurtimizda sport sohasi bo'yicha, xususan Toshkent shahrida sport sohasi bo'yicha bo'lib o'tayotgan ishlar haqida qisqacha gapirib o'tadigan bo'lsam, ko'rib qilganimizdek, mana hozirgi kunda yurtimizda sport sohasida juda keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Xususan mana prezidentimiz tomonidan shu 2021-yilni
yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilinganligi ham bugungi kunda shu sportni yanada bir rivojlanishiga turtki bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Sababiki yurtimizda asosan sport musobaqalari respublika miqyosida, shahar miqyosida va tumanlar miqyosida bo'layotgan bo'lsa, mana bugungi kunda mahallalar miqyosida ham ushbu sport musobaqalari bo'lib o'tmoqda. Muhtaram prezidentimizning shu 2020-yil 30-ish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar 6099 sonli farmonlari chiqqan. Mana shu farmonning ijrosi sifatida bugungi kunda yurtimizda juda ko'p sport tadbirlari, sport musobaqalari bo'lib o'tyapti. Xususan shulardan bir misol qilib aytadigan bo'lsak, mana sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida bugungi kunda respublikamiz bo'yicha sport festivallari bo'lib o'tmoqda. Mana mahallalar o'rtasida ham sog'lom turmush tarzi rivojlangan mahalla ko'rik tanlovlari bo'lib o'tyapti. Xususan ushbu ko'rik tanlovlar jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi, shahar hokimliklari, tuman hokimliklari, xalq ta'limi bilan bevosita hamkorlikda tashkil etilayotganligi bir diqqatga sazovor. Yana shu o'rinda bir qo'shimcha qilmoqchimanki, ushbu sport musobaqasida 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha qatlam aholi qatlami ishtirok etishi mumkin. Teletomoshabinlarga yana shuni bir qo'shimcha qilmoqchimanki, hozirgi kunda o'sha Toshkent shahrida 26 ta sport maktablari faoliyat yuritayotgan bo'lsa, shu sport maktablarida bepul sport to'garaklari tashkil qilingan. Ya'ni demoqchimanki, shu Toshkent shahridagi shu sport maktablarida hozirgi kunda 1566 ta sport to'garaklari bo'lsa, 796 nafar sport murabbiylari ushbu sport sir asrorlarini shu yoshlarimizga o'rgatib kelishmoqda. Endi misol tariqasida aytadigan bo'lsak, mana Bektemir tumanida hozirgi kunda 20 ta sport turi bo'yicha to'garaklar, Mirobod tumanida 29 ta sport turi bo'yicha va qolgan tumanlarda ham sport to'garaklari mavjud. Endi yoshlarimizni ayniqsa sportga o'z taklif qilasiz, rahmat. Iltimos qilaman, bizga bir tahlil qilib beringlar, qaysi mahalladan qaysi bolalar to'garaklarga shu tuman kesimida boryapti. Chunki hozirgi loyihalar bo'yicha agar tahlil qiladigan bo'lsak, qaysi tur mahalladan ko'p bolalar boryapti, qaysi tur mahalladan umuman hech kim bormayotgan bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Mana mahalla bay ham shundan iborat bo'ladi. Jismoniy tarbiya va sport demak boshqarmasining ham ishi shundan iborat bo'ladi. Biz tahlil qilgandan keyin demak shu masalalarga urg'u beramiz. Keyin o'zi keyingisida qaysi sport turlariga ko'proq ehtiyoj bor, qaysi sport turlari qaysi mahallada ko'proq rivojlantirish kerak masalasi shu tahlildan kelib chiqadi. Sirojiddin do'stim, katta rahmat. Men bilaman vaqtimiz ajgina tig'iz bo'lib qoldi. Katta rahmat qilayotgan ishlaringiz uchun. Men bilaman juda katta tahlil qildinglar. Demak sport maktablari, maktablarda qanchalik joylar bor, qancha to'garaklar, qancha sig'im va hokazo. Mehnatingiz uchun rahmat. O'ylaymanki, men aytgan gaplarni ham birgalikda amalga oshirsak juda tahsinga sazovor bo'ladi. Sizni hurmat qilgan taqdirda, lekin bizni yuqorida aytgandek majburiyatlarimiz bor, hali reklama degan. Reklamaga chiqib kelaylik. Rahmat. Sizlar bilmadim reklamani qanday tomosha qildinglarmi? Ulgurmadim, sababi kelayotgan izohlarni o'qish bilan o'raman. Mana bir izoh kelgan ekan. Rus tilida krishi podyezda неправильно сделали. Трещина за год появилась. ЖЭК на жалобы не реагирует. Endi shirkat nazarda tutishyapti-da. Yunusobadskiy rayon, 13-й kvartal, 46-й dom, 4-й podyezd. Iltimos, Davron aka, hozir ko'rayotgan, ko'ryapsiz, bilaman, yozib olinglar shu narsani. Endi noto'g'rimi, to'g'rimi? Eng muhimi odamdan shu fikr kelyapti, demak bir narsa bor. Hozir kimdir aytishi mumkin, mahallaga nima aloqasi bor? O'zi hamma yo mahalla, katta ko'chalar ham qaysidir mahallalarning hududiga kiradi. Men uchun bu yengillik bo'ldi, u tomondan yurganda ahamiyat bermaganman shakli. Chorsu mehmonxonasidan Jar majmuasi tomon ketaverishda ulkan g'or borligi haqida bilasizmi? Deb yozishibdi. Yo'q, bilmas ekanman rostini. Bizni ko'rayotgan hozir ichki ishlar xodimlari ham bor, chunki bilasizlar, ichki ishlar mahalladagi profilaktika inspektorlari mahalla raisini
profilaktika demek hafsizlik bo'yicha o'rinbosari iltimos qilardi. Keyin Shokat aka ham ko'rayotgandirlar. Shahar ichki ishlar bosh boshqarmasidan shundan xodimlarga yetkazib qo'yinglar. Qiziq yengilliklar, yengilliklar o'ylab topamiz. Xo'p, biz demek yaxshi translyatsiya resursidan minnatdorman. Aytib qo'yganlarga jismoniy tarbiya va sport boshqarmasiga so'z berishi sababi internet yaxshi ishlamayapti deb o'z paytida Sirojiddin gapirib oldi. Mana internetdan ham chiqib ketdi ekan. Voh, Yunusobod tumani bog'i Eram mahalla fuqarolar tomonidan katta rahmat. Menimcha fuqarolar tomonidan emas, fuqarosi tomonidan bo'lsa kerak, bitta odam yozgan. Mahalla raisi o'zi yozmasa kerak. Lekin bog'i Eram mahallasida juda ko'p yaxshi tomonlar bugun aytib o'tilmoqda. Avvalgi tomonda, avvalgi paytda ham. Bayramni yaxshi kutib olib, e'tiboringiz uchun rahmat. Charchamanglar debdilar. Rahmat sizlarga. Endi men ko'proq tushmayapti menga. Aliga bir negatif tomonlar faqat maqtavotdi desa o'zini maqtavotdi bo'lib qolmasin-da. Assalomu alaykum bo'ldi. Va alaykum assalom. Kutib qolamiz. Ungacha esa o'zimizni keyingi loyihaga o'tamiz. Ya'ni keyingi loyiha sog'inch loyihasi. Nimaga iltimos qildim? O'tgan gal bo'lmadi, o'tgan gal bo'lmagandan keyin yigitlar birinchi marta bu loyiha bilan shug'ullanayotganlar aytishyaptiki, Furqat aka yaxshi boshlandi, yaxshi bo'lyapti. Tezroq haliga tezlashib ketdi deb. Menga yoqmayapti. Tezlashganda bunday tezlashmaydi. Toshkent shahri mahallalari bundan ham tezlashishi mumkin. Biz hozir agar o'xshatma bo'lsa eski Jiguli'dan Spark'a o'tirdik. O'zi Ferrari'da yurishimiz kerak. Toshkentda internet ham yaxshi rivojlangan. Endi nisbatan kimgadir kamroq deysa, lekin bir kunda aytaylik bitta chet eldagi biz fuqaroyimiz bilan gaplashganimiz shaharda 524tasi bilan gaplashgan degani. Bizda esa shu kunga kelib biz loyihani 22 fevraldan boshlagan bo'lsak 1296ta, demak 2,5 ta bitta mahallaga to'g'ri kelyapti. Bir oy ichida. Hozir bilmayman, kimni maqtashimni bilmay turibman, kimga kim bilan hozir gaplashishni bilmay turibman. Mana Yunusobodliklarga rahmat. 63 ta mahallasi shu kungacha 387 martalab gaplashdi. Ayniqsa oxirgi mana shu hafta ichida 14 dan 19 martga 161 ta. Bu 2.7, 2.8 demak, 3 taga yaqin to'g'ri kelyapti. Bu ham natija emas. Rahmat birinchi o'rin olganingiz uchun hozircha. Lekin bu ham natija emas. Men umuman hozir Bektemir tumanida 11 ta mahalladan atigi 27 ta shu davr ichida, bir oy ichida. Men Bekjigitdan iltimos qilaman, boshqa yigitlardan xayrli kelar yaxshi bilishadi. Bu narsani bo'lmasa o'rgatinglar, zoom qilib alohida qanday qilishni. Bu iltimos emas, bu endi talab. Bizning dasturimizda bor, chet elda yurgan insonlar bizlar bilan. O'zimizning fuqaroq-ku, o'zimizning qaroq o'zimizga-ku. O'zimizning insonlar. Loqol, salom aleykum. Mana ertaga bayram. Kimdir o'ziga reja qilib qo'ydimi? Kim bilan gaplashib qo'yamiz? Hamma muammo shundaki, ba'zi bir faqat mahallalarda reja qilib qo'yishadi. Men falon kuni shu odam bilan gaplashaman deb. Qolgan esa mana hozir bo'ldi. Sal haligi endi uzr jonli efirda so'zni to'g'ri topishga harakat qilaman. Bir roz bosimni kuchaytiraylik, so'z topdim. Bosimni kuchaytiraylik, yana ish ketadi. Lekin to'g'ri tushuninglar, bizda loyihalar ko'p, bizda ish qiladigan ishlarimiz ko'p. O'nlab. Bir tomonga faqat ketib qoladigan bo'lsak, boshqasida minusga kirib ketishimiz mumkin. Lekin bir tekstda borish uchun bu endi rahbari san'ati bizning ishimiz siz bilan. Hozir bitta-bittadan bitta gapirib o'tirmayman endi. Vaqtimiz ham kam, bayram oldi ham kayfiyatimizni buzgim kelmayapti. Lekin o'ta natija yaxshi emasligidan bu dalolat berib turibdi. Yana agar o'qishga ulgura olsam, demak, assalomu alaykum. Biz Yashnobod tumani Oqdaryo ko'chasi 2 qavatli domda yashaymiz. Uzoq yillardan beri ko'chamiz juda xarob. Remont talab bo'lib qolgan. Bu ko'chalarga kim mas'ul? Shular kelishsin deyishgan ekan. Iltimos mahallalarning nomlarini to'g'riroq yozsanglar biz minnatdor bo'lamiz. Shahartor tumanidagi yangi Kamolon mahallasiga uylar orasida yo'llarni to'g'rilanglar iltimos. Yo'l uchun soliqlardan to'lov olmas, lekin yo'llarning ahvoli achinarli. Endi kimdir yonni olish ma'nosida emas, haqiqatan katta ishlar bo'lyapti, lekin hamma joyga ham kirganimiz yo'q. Mana hurmatli do'stlar,
mahalledaşlar şu mahallede ospaytede doğru çünturmagenliği, kaçan boladı, kaçan bu işler amalga aşırıladı. Açıyordan açıyor. Ben hazır hareket koyamızda sizlere açıyordan açıyor yapırış ki, sizler hem kuduşunda yapılaşıyla. Şunda adamla çünüşlerdi, adamla arası da öyle bir işansızlık bu miydi? Hamamız çıyordan, ham adamla çünüşlerdi kaçan boluşunu. Ben iltimas kılamak, şuna kadar açıklık siyasetini daimi abarıyla, şunda yine mahallenin abrusu aşırıladı, şunda yine kop işler amalga aşırıladı. Hurmatli mahalladoshlar, mahalladoshlar deganda nafaqat mahalla tizimi xodimlari, balki hamma insonlarga murojaat qilyapmiz. Kirib kelayotgan Navroz ayyomi barchaga muborak bo'lsin. Bundan keyin mahalla xodimlari tizimida ishlaydigan xodimlar kuni muborak bo'ladigan bo'lsin. Hammamiz mahalla bilan doimiy chambarchas bog'langanmiz. O'yinimiz bundan keyin ishlarimiz faqat yaxshi bo'ladi. Kamchiliklar bo'lsa yuzimizga aytaveringlar. Og'ir bo'lsa ham biz buni chidaymiz, chunki bu bizning kamchiliklarimiz, lekin harakat qilamiz har bittasini. Jonli efirda ham olishga, o'zaro muloqotlarda ham hal qilishga hech bo'lmaganda harakat qilib ko'ramiz. O'ylaymizki, natijalari ham yaxshi bo'ladi. Hammaga bayram muborak bo'lsin, sog'-salomat bo'linglar. Meni sevgan iboram bor, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr.